Haliyam qimmat narxlarga universal drabilkalar, jodu apparatlarda sifatsiz mana shunday motorlar bilan xarid qila yuribsizmi? Bu video emas siz uchun bo'ladi. Assalomu alaykum akam, mana akalarim. Agroservis do'koni siz mijozlarni o'ylagan holda ko'rishlaringiz mumkin. Har xil motordan 3 kilovatdan 5,5 kilovatgacha motorlarda farqini, sifatini tushuntirib o'tib ketamiz sizlarga akalar. Xalqqa bo'lsin, nima bo'lsa ham akalar. Ko'rishlaringiz mumkin hozirgi kundagi eng sifat tomonlama yaxshi bo'lgan universal drabikalardan sotuvga chiqarganmiz akalar. Bular yangi partiya yetib kelgan. Agarda qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya beramiz. Va akalar, shuni esdan chiqarmanglar, aytib o'tganimdek, sifatsiz motorlarni ham sizlar uchun taqdim etamiz. Aldanib qolmanglar akalar. Xo'p. Va akalar, sotuvimizda jodu apparatlar ham yetib kelgan. 6 pichoqli, 4 pichoqli hammasidan bor akalar. 2tadan skorli juda ham narxlari arzon qilib chiqarilgan akalar. 2 million 100 ming so'mdan 3 million 700 ming so'mgacha xudo xolasa optim narxlardan ham suv tegin narxlarda qilib beramiz akalar. Aytib o'tganimda akalar, jodu apparat xarid qilasizmi, universal drabikalar xarid qilasizmi, mana shu ko'rib turgan motorlaringizga ahamiyat berasiz akalar. Hozirgi kunda eng sifat tomonlama ko'rishlaringiz mumkin tepasida indikatorlari bor 3 kilovatdan 5,5 kilovatgacha motori bo'lgan mana shunday motorlarni olishni tavsiya beramiz akalar sizlar uchun. Agarda sizda mana shunday motorlarni akalar, e'tibor beringlar, buni originali ham bor, Xitoyi ham bor. Agarda siz Xitoyini olib beradigan bo'lsangiz, ichi 100% alyumin bo'ladi. Agarda sizni yoningizda ishlatib ko'rsatib bergani bilan uyingizga olib borib suqqaningizdan keyin tok past bo'ladigan bo'lsa, sirrazi motorni kuydiradi. Bu degani yo'q joydan 1,5-2 million so'mga motorga tushasiz. Shuning uchun akalar, sifat tomonlama aytib o'tganimdek, mana shu motorlarni poddelkalari chiqqan ahamiyat beringlar. Agarda agroservis do'konlaridan xarid qilib olib diyon bo'lsalaring, ko'rishinglar mumkin mana shunday yashil holatida ochib tayyor qilib yig'ilgan, mana ko'rishlaring mumkin 5,5 kilovatli motorlarni universal drabikalarga qo'yib qo'yganmiz akalar. Agarda sizga ukam uyimda tok yaxshi deydigan bo'lsangiz, istaganlarga mana shunday 3 kilovatli motori bilan ham qo'yib berish imkoniyati bor. Narxlar aytib o'tganimdek, suv tekin narxlarda chiqadi. Agarda siz universal drabika xarid qiladigan bo'lsangiz akalar, narxlari 3 million so'mdan 3 million 700 ming so'mgacha chiqadi. Motorlarga qarab narxlari o'zgarib ketaveradi. Aytib o'tganimda 3 kilovatli, 4,5, 5,5, 6,5 kilovatgacha motorlar qo'yib berish imkoniyati bor. Va akalar, universal drabikalarimizda komplektlarida qarang, 1 2 ko'rishlaringiz mumkin. 3 va 4-chi akalar, selos holatini standart qilib chiqarib beradigan chetkalar bilan jihozlangan bo'ladi. Va akalar, e'tibor beramiz. Endi pichoqlariga e'tibor beradigan bo'lsa, ichini ochamiz akalar. E'tibor berasizlar. Polni 100% ochiladi va pichoqlari 5 qatorli qilib jihozlangan bo'ladi. Yonida dapannitinni pichoqlari bor. Agarda o'tlaringiz hop o'rash bo'lmasligi uchun mana shu pichoqlar yordam beradi akalar. Shu joylarga ahamiyat berishingizni tavsiya qilamiz va ichidagi dugularga ahamiyat berasizlar. Dugulari makkalaringizni agarda sotasi bilan tashlab, hozirda mana ko'rsatib o'tgan mana shu setkani qo'yadigan bo'lsa, sizga kepek holatiga keltirib chiqarib beradi akalar. Shuning uchun dugular yordam beradi. Dugular ham 2 qatordan qilib jihozlangan, ko'rishlaringiz mumkin. 2tadan bo'lganda ham ko'rishlaringiz mumkin. 8tadan dugular joylashtirilgan. Har bitta mana qatorida akalar. Agarda sizga pichoqlari ishdan chiqsa ukam, zapchaslari bormi degan akalarimiz uchun 100% zapchaslari bor. Xudo xolasa kesalaring hammasini akalar optim narxlarda qilib beramiz. Agarda siz bundan bitta xarid qiladigan bo'lsangiz, o'zi xudo xolasa sizni evara-evara chevaralaringiz ham yetishiga xudo xolasa garantiyalari bor. Aytib o'tganimda setkasini qo'ymasdan chiqarsangiz ham bo'ladi. Mana shu joyiga setkalari tiqiladi. Xohlagan setkangizni standart holatiga qo'yib, siz uchun qaysi razmerdagi, xo'p, makka poya bo'ladimi, beda bo'ladimi, bug'doy bo'ladimi, hammasini akalar bemalol chiqarish imkoniyati bor akalarim. Va akalar, shuni aytib o'tkazishimiz kerak, motorlar eng asosiy joyi universal drabika yoki jodu apparatlar xarid qilayotganingizda motorlarga ahamiyat berish tavsiya beramiz. Ko'rishlaringiz mumkin, mana birkalarida yozilgan 5,5 kilovatli 2800 oborotli bo'ladi akalar. Bu degani xudo xolasa qo'l bilan ushlab to'xtata olmaysiz. Oboroti juda ham baquvvat bo'ladi. Oboroti baquvvat bo'lgandan keyin siz xohlagan standartdagi o'tlarni va makkalaringizni kepa holatiga chiqarib berishga yordam beradi. Shuning uchun akalar,
endi chiqaradigan joylarni tushuntirib o'tkazsam, akalar ko'rishlaring mumkin. Bu tomonidan makkalar sotalari, loyalar, moshlar, libboy akalar, libboy makkangizni o'qalanganini tashlaydigan bo'lsangiz, bittagina etikni ustiga yopib qo'yasiz. Atrofida mana shunday joylaridan changlar chiqmasligi uchun akalar. Xudo xolasa keyin mana shu yerdan sizga kepe holatiga keltirib chiqarib beradi. Bu universal drabetkamizni ikkita imkoniyati bor. Mana shunda tepa tomondan chiqarib uzoqroq masofaga, mana shunday masofaga chiqarib berish imkoniyati bor va tayyiga tashlab berish imkoniyati bor. Hozirda qisqa videolarimizda qo'yib o'tgan universal drabetkalarimiz mana shu universal drabetkalardan bo'ladi. Videolar kuzatib turadigan bo'lsalaring, hozirda yana bir qo'yib o'tib ketamiz akalar. Ishlash jarayonini ham motorlari 3.5 kilovatdan boshlab 6 kilovatgacha qo'yib berganmiz shu akalarimizga. Va akalar bu tomondan xolot, quruq o't, makka poyalarini shunday sovuraveras. 3 metrli bo'ladimi, 5 metrli bo'ladimi? O'zi tortib olib kirib ketadi, xudo xolasi. Siz xohlagan standartga keltirib chiqarib beradi. Va akalar hozirdagi sotuvdagi eng zo'r drabelkalar mana shular bo'ladi akalar. Tanlovdan adashmaysizlar. Va akalar shuni aytib o'tkazishimiz kerak. Narxlarni aytib o'tdim. 3 million so'mdan 3 million 700 ming so'mgacha chiqadi. Kelsangiz, aytib o'tilayotgan narxlardan yana ham kelishtirib beradigan joylari bor, xudo xolasa. Agroservis do'koni har doim xalq uchun xizmat qiladi akalar. Va akalar, endi universal drabekalarimizni tanishtirib o'tdim, matonlarni tushuntirib o'tdim. Endi akalarimiz bo'ladi. Ukam, menga faqatgina xashiklarimni chiqargani, poyalarimni chiqargani faqat shu uchun ishlataman. Kerak bo'lganda ishlataman, kerak paytda turadi degan akalarimiz uchun mana shunday jodo apparatlarni ham olib kelib tayyor qilib qo'yganmiz. Istaganlarga 6 pichoqli variantidan ko'rishlaringiz mumkin. Xunjan degan yozuvlari bor, Xitoy zavod so'y drabetkalarimizdan olib kelib tayyor qilib qo'yganmiz. Yonida dapanitni o'zimiz yonimizdan qo'yganmiz. Agar sizlar uchun mana shunday pichoqlarni o'tkazish uchun mana shunday toshlari ham bor. Agarda sizda savol bo'lishi mumkin, ukam bu drabelkalar zapchaslari bormi degan akalarimiz uchun, aka bitta narsa e'tibor bering, agarda sim tiqmasangiz yokida tosh tiqmaydigan bo'lsangiz, xudo xolasa garantiyalari butun umr xizmat qiladi siz uchun va shunga e'tibor beringlar. Agarda hozirda motor bir tomonga harakat oladi, shunda faqatgina bir tomon pichog'iz ketadi. Bu degani siz 5 yil ishlatib turib, mana shu bir tomon ketgandan keyin aylantirib pichoqni qo'yadigan bo'lsangiz, mana bu yerda ham xudo xolasa 5 yilga ishlatish imkoniyati bo'ladi. Bu degani, agarda mobodo shu ikkala tomonni ishlatib bo'ladigan bo'lsangiz, mana bu yerda pichoqni o'tkazib yana qo'yib ishlatadigan joyi. Va akalar, shuni aytib o'tkazishimiz kerak, bu drabelkamiz ikkita skor bilan jihozlangan. Birinchi skor xalastoy va ikkinchi skor bilan jihozlangan bo'ladi. Harakati remen orqali bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin, motorlari mana hozirda sizlarga tanishtirib o'tgan indikatorli motorlardan qo'yilgan 3 kilovatli eng yaxshi, eng sifatli motorlardan qo'yilgan. 3 kilovatli 3000 obrotli bo'ladi akalar. Xudo xolasa keladigan bo'lsalaring akalar, bu apparatlarimiz ham xudo xolasa narxlarni kelishtirib beradigan joylari bor. Ukam 6 pichoqligini ko'rsatdingiz, 4 pichoqligini ham ko'rsating degan akalarimiz uchun 4 pichoqli variantini ham ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham sifat tomonlama, juda ham sifatli qilib, o'tkir o'tkir qilib ishlangan va bunda ham Xunjan degan yozuvlari bor akalar. Seriya raqamlari hamma yo'g'i zavodskoy bo'lganligi uchun hamma yo'g'ida pechatlari bor. Bunda ham ikkita skor bilan jihozlangan va harakati remen orqali bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin, bunga ham akalar juda ham yaxshi motorlarni qo'yib qo'yganmiz. Akalarimizga istaganlar uchun uyimda tok pas 170-180 220 gacha, ukam 250 bo'lib ketsa agar kuyib qolmaydimi degan akalarimiz uchun, xudo xolasa motorda akalar sizni uyingizga moslab turib qo'yib berish imkoniyati bor. Siz uyingizda tokni bilib keling, ag'ini bizga qo'yib beravering. Xudo xolasa motorni eng sifatli va eng shoshilardan tavsiya qilib qo'yib beramiz akalar. Jodo apparatlarimiz ham narxini aytib o'tdim. 2 million 100 ming so'mdan 2 million 600 ming so'mgacha chiqadi akalar. Agarda obshi xo'p narxlariga keladigan bo'lsa, aytib o'tganimda videoni boshida 2 million 100 ming so'mdan 3 million 700 ming so'mgacha plyusi qilib kelaverasiz. Agarda sizga ikkita variant yoqib qoladigan bo'lsa, ikkovsini ham xudo xolasa optim narxlardan ham arzon qilib beramiz akalar. Videoni boshida aytib o'tganimda motorlarga ahamiyatli bo'linglar. Biz xalq uchun xizmat qilamiz. Boshqa joylarda paddelkalarni sotib yotishibdi. Mana shu biz sotayotgan narxdan undan ham arzon qilib yotishibdi. Lekin akalar, sizlar e'tibor bermayapsizlar. Mana shunday motorlarini
отделка вариантидан qilib berishyapti akalar. Uyingizga olib borib suqqaningizdan keyin 2 marta o't chiqarasiz, chiqarmaysiz, motor kuyadi. Bizdagi motorlarda agarda mobodo naprejeniya pasayib yoki de ko'tarilib, juda ham hali ko'tarilib ketadigan bo'lsa, yonida kondensatorlari bor akalar. Bu kondensatorlar bilan xudo xolasa motoringizni uzoq umr xizmat qilishiga sababchi bo'ladi. Nima uchun desiz, agarda kondensator ketadigan bo'lsa, narxi 35 ming so'm turadi akalar, 35 ming so'm. Shunga e'tibor beringlar. Agarda siz motorni kuydirib qo'yadigan bo'lsangiz, admontkani o'zini xudo xolasa akalar endi rostini aytib o'tkazish kerak, shu joylarda ham 1 million so'mga admontga o'ra beradi. Bu degani 200 ming, 300 ming so'm qo'ysangiz, yangi motor beradi degani. Shuning uchun ahamiyat beramiz. Motorlarni yaxshilarini olishni tavsiya beramiz. 3 kilovatdan 6.5 kilovatgacha qo'yib berish imkoniyati bor Agroservis do'konidagilar. Xudo xolasa kelsalaring, narxlari sutagi narxlarda qilib beramiz. Dastlabki xizmatlarini ham yo'lga qo'yganmiz. Kelishilgan holda 12 ta viloyatga chiqarib berish va O'rta Osiyo bo'yicha xudo xolasa tamojniyachi olib berish imkoniyatlari bor. Kelishilgan holda akalar, shu joyiga e'tibor berib qo'yinglar. Kimga qanday universal drabilka bo'lamiz, jodi apparatlar kerak bo'ladimi? Murojaat qilishlaringiz mumkin. Pastda nomerlar qoldiryapman. Agarda videolarimiz manfaatli, foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlab turing. Videolarimiz juda ham ko'pchilik kuzatyapti, lekin yokida podpisatsiya tugmasini yozishni bilmayapti, yokida like bosishni bilmayapti. O'shalarga o'rgatib turamiz akalar, qo'llab-quvvatlab kommentariyalarda tushuntirib turamiz va videolarimiz juda ham keng insonlar kuzatishligi uchun sababchi bo'lasiz. Bu dunyoda savob olishni xohlasangiz, mana shunda imkoniyatlar ham mavjud. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha akalarim.